Jeenbekov topilmayapti. Qirg'izistonda chegarachilarga amaldorlarni chiqarmaslik buyurildi. Qirg'iziston prezidenti Sooronbay Jeenbekov va bosh vazir Kubatbek Buranov qayerdaligi noma'lum bo'lib turibdi. Bu haqda Qirg'iziston xavfsizlik kengashi kotibi o'rinbosari Umurbek Subanaliyev ma'lum qildi. Uning qo'shimcha qilishicha, xavfsizlik uchun chegaralarni yopish va yuqori martabali amaldorlarni, jumladan prezidentni ham mamlakatdan chiqarmaslik buyurilgan. Subanaliyevning so'zlariga ko'ra, mamlakat rahbarlari namoyishlar boshlanganidan beri ko'rinish bermagan. Internetda Jeenbekovning murojaatlari tarqaldi, ammo ular qayerda yozilgani noma'lum. Lavozimini tark etgan amaldorlar yashirin joyda, ammo qayerdaligi aniq aytolmayman, ularning ko'pi yashirmayapti. Bir qismi Boronovdek masofadan ishlayotganini va iste'fo bermaganini aytyapti, degan Subanaliyev. Uning so'zlariga ko'ra, mamlakatda vaziyat keskinligicha qolmoqda, partiyalar kelisha olmayapti. Harbiy blok vaziyat o'lazidan chiqmasligi uchun harakat qilyapti. Partiyalar tezlik bilan muzokaralar stoliga o'tirishi va bir to'xtamga kelishi kerak. Eslatib o'tamiz, joriy yilning 4-oktyabr kuni Qirg'izistonda navbatdagi parlament saylovlari bo'lib o'tdi. Saylovning dastlabki natijasidan norozi partiyalar tarafdorlari Bishkekda norozilik namoyishini boshladi. Keyinroq namoyish tartibsizlikka aylanib ketdi. Namoyishchilar avvalo mamlakat parlamenti binosi Oq uyni egalladi. Bu binoda prezident administratsiyasi ham joylashgan. 6-oktyabr ertalab hukumat binosi ham namoyishchilar qo'liga o'tgani ma'lum bo'ldi. Bundan tashqari aksiya ishtirokchilari Qirg'iziston Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi binosiga bostirib kirib, u yerda saqlanayotgan sobiq prezident Almazbek Atamboyevni ozod qildi. Shuningdek, siyosiy mahbuslardan sobiq bosh vazir Sapar Isakov ham qamoqdan chiqarildi. Ozod qilinganlar orasida Bishkek shahrining sobiq meri Albek Ibrahimov ham bor. Prezident Sooronbay Jeenbekov yuz berayotgan tartibsizliklar bo'yicha bayonot berib, ba'zi siyosiy kuchlar davlat hokimiyatini noqonuniy ravishda egallab olishga uringanini ham aytib o'tdi. Namoyishlar avj olgan pallada Markaziy saylov komissiyasi saylov natijalarini tan olmaslik haqida qaror qabul qildi. Hozirgacha Jo'qorg'i kengash spikeri Dastan Jumabekov va mamlakat bosh vaziri Kubatbek Buranov iste'foga chiqdi. Ularning o'rniga muxolifat vakillari tayinlangan. O'zbekiston qo'shni Qirg'izistonda yuz berayotgan voqealarga munosabat bildirib, jiddiy tashvishda ekanini aytdi. 1-noyabrdan Toshkent metropolitenida jetonlar foydalanishi to'xtatiladi. Transport vazirligi 2020 yil 1-noyabrdan boshlab Toshkent metropolitenida jetonlardan foydalanish to'xtatilishini ma'lum qildi. Toshkent shahar jamoat transporti, avtobus va metropoliten yo'nalishlarida avtomatlashtirilgan to'lov tizimini joriy etish ishlari doirasida yo'lovchilarning yagona transport kartalari orqali yo'l haqi to'lovlarini amalga oshirish ko'lamini kengaytirish, avtomatlashtirilgan tizimning to'laqonli ishlab ketish jarayonini tezlashtirish, shuningdek jamoat transportida naqd pul muomalasidan voz kechish maqsadida shunday qarorga kelingan izohlanmoqda. Qayd etilishicha, hozirgi kunda Toshkent metropolitenining barcha liniyalardagi bekatlar yo'l haqi to'lovlarini yagona transport kartalari va bank kartalari orqali amalga oshirish imkoniyatini beruvchi statsionar validatorlar bilan jihozlangan. Shu bilan birga poytaxtimizda yo'lovchilarga xizmat qilayotgan Tosh shahar transxizmat aksiyadorlik jamiyatiga qarashli 1000dan ortiq avtobusning barchasi elektron kartalar orqali to'lovlarni amalga oshirish imkoni beruvchi mobil va statsionar validatorlar bilan to'liq ta'minlangan. Turkiya prezidenti Fransiya rahbarining islom dini haqidagi bahsli fikriga keskin raddiya berdi. Fransiya yetakchisi Makron o'tgan hafta islom dini butun dunyoda inqirozni boshdan kechirayotganini da'vo qilgan hamda islom separatizmi haqida munozarali fikrlar aytgan edi. Rajab Toyyib Erdo'g'on islom inqiroz holatida degan iddaoni hurmat chegaralarini buzish ochiq provokatsiya deb baholagan. Turkiya rahbariga ko'ra, yevropalik ayrim siyosatdonlar o'z kamchiliklarini yashirish, jamoatchilik e'tiborini chalg'itish maqsadida musulmonlarga hujum qilmoqda. Ichki siyosatda boshi berk ko'chaga kirib qolgan va omad yurishmagan yevropalik yetakchilar o'z uquvsizligini islom dinini nishonga olish orqali yashirishga urinmoqda. Makron ham islom dunyosi inqiroz haqida gapirar ekan, Fransiya hamda fransuz jamiyati duch kelgan buhronni berkitishga intilmoqda, dedi prezident Erdo'g'on. Turkiya rahbari ayrim g'arb mamlakatlarida irqchilik va islomofobiya davlat tomonidan himoya qilinayotganini xavotirli hol o'laroq qayd etgan. Bu hol jamiyatda tafriqaga sabab bo'lishini urg'ulagan Erdo'g'on hamkasbi Makronga o'zi mustamlakachi gubernator emas, vazmin davlat arbobi kabi tutishni maslahat bergan. Turkiya hamda Fransiya rahbarlari Liviya, O'rta Yer dengizi, Tog'li Qorabog' kabi masalalarda turli pozitsiyada. Bu hol tez-tez kuzatilayotgan dahanaki tortishuvlarga ham sabab bo'lmoqda.
Франция президенті өз интервьюсіда НАТО мия өлімі халатыды екенні қайд еткен еді. Президент Эрдоған есі ұшбу нұқтай назарны асоссыз деп атаген ва Макронның өзі миясыны көріктен өткезіш үчін шфакорге мұрачат қылыш лазымлігіні тәкетлеген. Ikki mamlakat o'rtasidagi kelishmovchiliklar ildizi 1915-yilda armanlarning qatliom qilingani haqidagi da'vo hamda kurd masalasiga borib taqaladi. Tramp Afg'onistondagi AQSh harbiylari yangi yilgacha uyida bo'lishini aytdi. Afg'onistondagi AQSh harbiylari yangi yilgacha uyida bo'lishi kerak dedi AQSh prezidenti Donald Trump. Shu yilning fevral oyida AQSh va Tolibon kelishuvga erishdi. Unga ko'ra AQSh 2021-yilning mayigacha Afg'oniston hududidan o'zining harbiylarini olib chiqib ketishi, buning evaziga Tolibon Afg'onistonda tinchlik bo'lishiga kafolat berishi va hukumat bilan kelishishi kerak. Trump va boshqa amaldorlarning aytishicha AQSh noyabr oyida o'zining Afg'onistondagi harbiylari sonini 4000 tagacha kamaytiradi. Bu harakatlarning amalga oshishi Afg'onistondagi vaziyatga bog'liq. Yangi yilgacha bizning Afg'onistonda xizmat qilayotgan jasur erkak va ayollarimiz soni keskin tarzda qisqaradi deb yozadi Trump o'zining Twitter'dagi sahifasida. Trumpning ushbu xabaridan bir necha soat avval milliy xavfsizlik bo'yicha maslahatchi Robert O'Brien Afg'onistondagi harbiylar soni 2021-yilning boshiga qadar 2,5 mingtaga tushishini ma'lum qildi. Oxir-oqibatda afg'onlarning o'zlari tinchlik bo'yicha kelishuvlarni olib borishmoqda. Tinchlik o'rnatish sekin kechadigan va qiyin bo'ladigan jarayondir. Lekin biz o'ylaymizki, bu amalga oshirilishi zarur bo'lgan ishdir. Amerika harbiylar uylariga qaytishi kerak dedi O'Brien Nevada universitetida bo'lib o'tgan tadbirda. Ayni paytda Qatar poytaxti Doha shahrida Tolibon va Afg'oniston hukumati o'rtasida tinchlik bo'yicha muzokaralar davom etmoqda. Shunga qaramay Afg'oniston hududida bu ikki taraf o'rtasidagi harbiy to'qnashuvlar to'xtamayapti. Ushbu urushlarda Toliblar hukumat askarlari bilan birga tinch aholi ham halok bo'lmoqda. Eslatib o'tamiz, AQSh 2001-yilning 11-sentyabrdagi teraktdan keyin Afg'onistonga bostirib kirgan. Shundan beri bu mamlakatda AQShning 2400 ga yaqin harbiylari halok bo'lgan va yana bir necha minglab askarlar yaralangan. 2021-yildan jismoniy shaxslarga yengil avtomobilda yo'lovchi tashish xizmati bilan shug'ullanishga ruxsat berilishi mumkin. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining yashirin iqtisodiyotni keskin qisqartirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni loyihasida belgilangan. Farmon loyihasi normativ huquqiy hujjatlar loyihalari muhokamasi portaliga joylashtirilgan. Loyihaga ko'ra 2021-yil 1-yanvardan 2022-yil 1-yanvargacha bo'lgan muddatga umumiy ovqatlanish sohasidagi kichik biznes subyektlarining bank kartalari va kontaktsiz to'lovlardan foydalangan holda jismoniy shaxslardan olingan daromadlari umum belgilangan soliqlarni to'lashga majburiy tartibda o'tish maqsadida umumiy daromadga kiritilmasligi tartibi joriy etiladi. Jismoniy shaxslarga o'zimizni band qilgan shaxslar sifatida 5 kishidan ko'p bo'lmagan o'rindiqli yengil avtomobil transportida tashish faoliyati amalga oshirishga ruxsat beriladi. Bunda o'zini o'zi band qilib etuvchi shaxslar yengil avtomobil transportida yo'lovchilarni tashish faoliyatini mobil ilovalar, agregatorlar orqali amalga oshirganlarda olingan daromadlarga ijtimoiy soliqni to'lash bilan bir qatorda jismoniy shaxslardan daromad solig'i belgilangan to'lov stavka bo'yicha olingan daromad summasi 50% ga kamaytirilgan holda soliq olinadi. Realtorlik faoliyati bilan shug'ullanadigan shaxslar uchun aylanmadan olinadigan soliq stavkasi 25% dan 13% gacha pasaytiriladi. Tovarlarni tashishni amalga oshiruvchi transport vositalarining elektron hisob fakturalar, to'lov terminallari, kvitansiyalar va ulardagi onlayn kassa mashinalarining cheklarini rasmiylashtirmagan holda harakatlanishi taqiqlanadi. Hisob fakturalarini elektron almashinuvi bilan bir qatorda tovarlarni yetkazib berish shartnomalarini va inventarizatsiyani olish uchun ishonchnomalarni majburiy elektron ro'yxatdan o'tkazish yo'lga qo'yiladi.